Bastakor Jon Vilyams. Bosh rassom Sendi Venetsiano. Tasvirchi Julio Makat. Ssenariy muallifi va prodyuser Jon Kyus. Qoptoqchalarda aytyapman. Kim tegdi meni qoptoqchalarga? Rejissyor Kris Kolambus. Ey xudoyim, ey. Jin ursin, golf o'ynaydigan qoptoqchalarim qani? Ana shuni kiyib ko'rsam qanday bo'larkin? Ko'raychi. Hech kim quyoshda toblanadigan kremni ko'rmadimi? Boshiga urasanmi kremni? Nima bo'lgan taqdirda ham men biroz qorayishni istayman. Qo'rqma, Floridada qishda qordan sal qoraroq bo'lasan xolos. Qo'yaver, quyoshda toblanaversin. Sepkili biroz kamayadi. Ha, kamaysin. Ko'p ichaverma, hamma yoqni shalabo qilasan. Niki pulni tanladi va 200 ochkoga ega bo'ldi. Oldingi turlarda 4700 ochko olgandi. Ularga yana 200 ochko qo'shildi. Tabriklayman. Narsalaringni yig'ishtirib bo'ldingmi? Ha? Ha? Hech nimani unutmadingmi? Yo'q. Yo'q. Oh, Penelopa buving senga nima sovg'a qilganini bilasanmi? Menimcha, Donaldni shippagi. Topolmading. Basseyn uchun puflanadigan masxaraboz. Juda ham zo'r sovg'a. Nimaga Floridaga ketyapmiz, oyi? Floridada archa yo'q-ku. Nega archa esingga tushib qoldi, Kevin? Archasiz ham Rojdestvo bayrami bayram bo'ladimi, oyi? Mayli, senga kumush rang sun'iy archa olib beramiz, boplab bezatamiz. Bingo o'yini qatnashchilarini Nyu-Yorkdagi jahonga mashhur Plaza mehmonxonasi o'z bag'riga chorlaydi. Bu g'aroyib, esda qolarli voqea bo'ladi. Xonalarni bron qilish uchun quyidagi telefonlarga bepul qo'ng'iroq qiling: 18 00 75 93 00. Azizam, kameramni akkumulyatorini ko'rmadingmi? Zaryadkaga qo'yib qo'ygandim. Bunga nima deysan? Menimcha yomon emas. Kevin, tezroq galstukingni taq, bayram konsertiga kech qolish mumkin emas. Meni galstugi vannada yerga kira olmayman. Frenk amakim dush qabul qilyaptilar. Bir marta kirganimda agar yana bir bor kirgudek bo'lsang, qulog'ingni shartta kesib olaman degandilar. Bilmadim nega unday dedilar. Shunchaki hazillashgan. Sen vannaga kirganda galstukingni olib, yugurib qaytib chiq.